Do'stlar, hozir bitta baliqni hayotini qutqaramiz. Ko'ringlar mana. Qiynalib qolmasin. Baliq parcha parcha bo'lib ketdi. Komment. Kiramiz. Iltimos, siz odamlarni qutqarmang. Yo'lda yordamga muhtoj odamni ko'rsangiz indamay o'tib ketavering. Hech kim sizdan xafa bo'lmaydi. San ko'rmadinglar nima bo'lgan? Baliqni qutqaramiz zotini tepadan tashlab yuboryapti suvga. Turbaga burilib baliq parcha-parcha bo'lgan. Baliq muvaffaqiyatli o'ldirildi. Hatto joyi suvda bo'lsin. Voy, tavba qilib, baliqgarchilik nima deysizlar? Ha, ko'rdik, baliqni yashashdan qutqaribsiz. Mana baliq. Miyasi sochilib ketdi.